Assalomu alaykum va rahmatullohi taolo va barakatuh. Bugun biz sizlar bilan muzakkar emas, muannas ya'ni женский родда isimlarni ikkilik holatini yasashni o'rganamiz. Misol uchun muslimatun desak, bitta muslima qiz bo'ladi. Unga alif va nunni qo'shishlik bilan, ya'ni oxiriga alif va nunni qo'shishlik bilan ikkita muslima qiz deb yasaymiz. Muslimatani bo'ldi mana. Demak, oxiriga alif va nunni qo'shishlik bilan muslimatani ikkita muslima qiz degan ma'no kelib chiqadi. Demak, muslimatun so'ziga alif va nunni qo'shishlik bilan muslimatani qilib turib ikkita ism yasadik. Ya'ni ikkita muslima qiz degan ma'noni beradi.